سال جدا خوش میاد خوش داد اون یه خط که خدا برکت داد الله اکبر Farg'onaning yana bir tumani Rishton dunyoda o'zining 1000 yillik tarixiga ega qulolchiligi, Peruza moviy rangli chinnilari va sirli sopoli bilan mashhur tuman. Rishtonning tuprog'i qizil, shirali tuproq. Yerdan 1.5 metrgacha chuqurlikdan kovlab olinadi. Nodir usta qulollar buyumlarga rang berishda faqat tabiiy ranglardan qo'llashgan. Rishtonlik qulollar nega aynan ko'k rangni ramziy rang sifatida tanlashgan? Yana o'sha suv va havo va vodiy tabiati ranglarini anglatuvchi ko'k va yashil ranglar. Mo'azzam Aliyev va Nodir usta Nabijon Qodirovning shogirdi, kulolchilar sulolasidan. Mahalliy kulollarning aytishicha, Rishton kulolchiligi tarixida birinchi marta qiz bola bu hunar bilan shug'ullanayapti. Yosh qiz bu hunar sirlarini endi o'rganmoqda. Usta kulollar hamma-ham loydan o'yinchoqlar, obrazlar yaratishi mumkin. Lekin uning bor nafosatini his qilib, uning har biriga hayot baxsh etish har kimning qo'lidan kelavermaydi deya ta'kidlashadi. Mumtoz san'atkorlar va soha mutaxassislari orasida qo'shiq Andijonda yaratilgan, Marg'ilonda charxlanadi, Qo'qonda turlanadi degan so'zlar bor. Farg'ona maqom yo'llari, mumtoz kuylari, yallalari, katta shulalarning noyob usullari bilan ajralib turadi. Farg'ona viloyatiga xos an'anaviy musiqiy janr likopcha va patnis yordamida cholg'u jo'rligisiz yuqori pardalarda ijro etiladigan katta shula. Marg'ilon va Qo'qon hofizlari ijrolaridagi jozibali, lekin murakkab qo'shiqlar tinglovchisini o'ziga rom etadi. O'zbek musiqa san'atining yirik darg'alari Ma'murjon Uzoqov, Jo'raxon Sultonov, Tavakkal Qodirovlar mana shu maktabning zavardast namoyondalari. Yurganda chiroyli ularni ko'rganni adov qilsa. O'zbek san'atining ajralmas bir bo'lagi bu raqs san'ati. Raqsning asosiy 3 yo'nalishi bor. Ya'ni Farg'ona, Buxoro va Xorazm maktabi mavjud. Ular ichida Farg'ona yo'li o'zining kuychanligi va bosiqligi bilan ajralib turadi. Asosan qo'l va oyoq harakatlari raqsning jozibasini belgilaydi. Yana bir qo'shiq turi bu yalla. U to'y va turli marosimlarda xotin-qizlar tomonidan ijro etiladi. Qo'shiq aytib raqsga tushuvchilarni esa yallachilar deydi. Bunday ashulalarga jo'r bo'luvchi cholg'u doira. Xalq orasida keng tarqalgan qo'shiqlardan biri bu yor-yor. Yor-yor ritmi ko'pchilik aytishi uchun qulay, hajmi esa kichik. Mutaxassislar fikricha Qo'qon yor-yorining boshqa hududlar yor-yoridan farqi biroz g'amkin, unda ko'ngil sirlari yashirin bo'ladi. Yor-yor ohanglarida vodiy tabiati kabi beg'ubor o'zbek ayolining ichki dunyosi ifodalanadi.
to'g'risida ko'p eshitganman. Bugun esa o'sha bolalik xotiralarimdagi vodiyning bor go'zalligini, borligini, softir insonlarini, asrlarni asrlarga tilsim sirlarini o'zida mujassam etgan, hunarlarni davom ettirayotgan va go'zallik yaratib yashayotgan sulolalar vakillarini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bugun butun olam globalizatsiya jarayonini boshidan kechirayotgan bir paytda kurrai zaminning bir burchagida yashab umum insoniyat rivojlanishiga o'z hissalarini qo'shib beg'ibor hayot kechirayotgan vodiyliklar va vodiyga albatta yana kelamiz dedim. Aslida biz ba'zida izlab qoladigan go'zallik qit'alar, okeanlar ortida emas, yonimizda. Biz bilan birga yashayotgan insonlar qalbida, o'z yurtimizda.